eng munosiblarini taqdirlash marosimi. Oltin kabutar. Oltin kabutar milliy mukofotini qo'lga kiritadiganlar orasida bugun Azon TV internet onlayn telekanalining ijodkorlari ham bo'lishi mumkin. Ularning yo'lovchi ko'rsatuvi bugun balki oltin kabutar statuetkasini qo'lga kiritadi. Ijodkorlar kelgan bo'lsa, marhamat, taklif etamiz. Keling, keling, nimaga o'yinda turibsiz? Keling. Olqishlar eshitilmayapti. Azon TV ijodkorlari, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bular juda ham kamtar, juda ham kam suqum, maqtanishni yaxshi ko'rmaydiganlardan, lekin sizlar ana-ana bola yo'q ishda hozir. Fikrlaringiz. Bismillah, alhamdulillah. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Aziz do'stlar, qadrli xabar tashkilotchilari, assalomu alaykum va rahmatulloh. Xo'p, bugun mana yaxshi bir savol bo'lgan, ya'ni ko'rsatuvimizda bu tanlovda ishtirok etayotgani va o'zlaringiz bevosita kuzatdinglar. To'rt bosqich davomida, ya'ni to'rtinchi bosqichga yetib kelguncha ko'proq ovoz to'plashga erishdik. Inshaalloh aytganingizdek baribir g'olib bo'ladi. Umidimiz Allohdan, biz sabr qilamiz. Ko'ramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum va rahmatulloh, hurmatli mehmonlar. Biz mana shu yerga yetib kelishimizni o'zi bu Allohning fazli. Mana shu tadbirni Alloh taolo xayrli qilsin, barchamiz uchun manfaatini ulug' qilsin. Rahmat. Rahmat sizlarga ham chiroyli takliflar va kuch so'zlar uchun. Ana endi savolga. Yoshlar telekanalining ijodkorlari, assalomu alaykum. Mana shu yerda to'xtaymiz. Assalomu alaykum. Eng munosiblarini taqdirlash marosimi. Oltin kabutar. Assalomu alaykum barchaga. Bizni qo'llab-quvvatlaganlarga minnatdorlik bildiramiz. O'zi aslida eng yaxshi teleko'rsatuv yoki ko'rsatuv nominatsiyasida yo'lovchi olsa ham biz xafa bo'lmas edik. Chunki din targ'iboti yo'lida xizmat qilayotganlarni har qancha olqishlasak arziydi. Lekin shuni aytmoqchimizki, bugun markaziy studiya xalq oldiga chiqib, ommani oldida qo'rqmasdan haqiqatni gapirib kelyapti. Bugun xalqlar rahmat. Xalqlar do'stligi san'at saroyi sahnasida turib, markaziy studiya uchun achinmaymiz, faqat xursand bo'lamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alloh taolo Qur'oni Karimda yaxshilik va taqvo yo'lida hamkorlik qilinglar. Gunoh va dushmanlik yo'lida hamkorlik qilmanglar deb marhamat qilgan. Mana shu mukofot yaxshilik va taqvo yo'lidagi hamkorlik. Biz bu ko'rsatuvni dunyoviy manfaat uchun qilmadik. Lekin iymonli, ixlosli xalqimiz mana shu tanlovi bilan mana shu mukofotni biz uchun eng aziz mukofotga aylandi. Bizni ko'rsatuvimiz ilm haqida, ilmning targ'ibi haqida. Qur'oni Karimda 811 marta ilm so'zi har xil ma'noda qo'llanilgan. Zero Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam payg'ambarlardan dirham ham, dinor ham meros bo'lib qolmagan. Ulardan ilm meros bo'lib qolgan. Kim ana shunga erishsa, ulug' nasibaga erishibdi deb marhamat qilganlar. Rahmat. Sizga assalomu alaykum va rahmatulloh. Qadrli do'stlar, qadrli yurtdoshlar, qadrli tengdoshlar. Alhamdulillah, bugun Alloh taolaning fazli bilan mana shu yerda turish nasib etdi. Yaqinda aytganidek, yo'lovchi ko'rsatuvimizni ilm yo'lida qilyapmiz va ko'rsatuvimizni har doim ilm nuridir, islom nuridir deb boshlaymiz. Alloh taolo qalbingizni, xonadoningizni ilm, Qur'on, islom nuri bilan munavvar qilsin. Hamisha xonadoningizdan qorilar, olimlar Qur'on tilovati chiqib, eshitib tursin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Eng munosiblarini taqdirlash marosimi. Oltin kabutar.